Norma elektron tillada. Mehmon joy band qilgan vaqtidan kechga qolsa. Yarim soatdan oshsa, стрём. Ofitsiantlarni shunday chalib yoki "Hey" deb chaqirishsa. Стрём, har bitta ofitsiantini beyjikida o'z ismi bor. Taom yoqmaganligini aytib, almashtirib berishni so'rashsa. Muammo taomda bo'lsa, норм. Mehmon idishi bexosdan sindirib qo'ysa. Норм bo'lib turadi. Mehmon qo'shiqchilar bilan birga sahnada raqsga tushsa. Стрём, sahna faqat DJ lar va xonandalar uchun. Mehmonlarimiz uchun esa танцпол bor. Mehmon uni videoga olmasligingizni so'rasa. Норм bo'lib turadi. Mehmon sherigiga prank yoki syurpriz qilish uchun yordam so'rasa. Норм, xursand bo'lishsa bo'ldi. Mehmonlar o'zaro janjallashsa. Стрём, bu holatlarimiz uchun esa охрана miz bor. Shu videoni ko'rib turib sahifamizga obuna bo'lishmasa. Стрём, лайк, комментарий, подписка обязательно.